Salom qadrli do'stlar, bu INTV blog ko'rsatuvi. Bu videoda Apple kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan iPhone 10 haqida ma'lumot beramiz. Smartfonning ko'rinishiga keladigan bo'lsak, juda ham chiroyli. Old qismi faqat ekrandan iborat. Korpusi esa metal ramkadan tashkil topgan. Smartfon suvni umuman o'tkazmaydi. Home tugmasi endi yo'q. Endi smartfonni barmoq izlari yordamida emas, balki yuz tuzilishimiz yordamida blokdan ochishimiz mumkin. Bu funksiya Face ID deb ataladi. Bunda smartfon yuz tuzilishini 3D shaklini nuqtalar yordamida eslab qoladi. Shuning uchun soqol, soch, makiyaj, shapka va boshqa narsalar bunga xalaqit bermaydi. Ushbu videoda ko'rishingiz mumkinki, qiz suvdan chiqib yuzi xol holatda bo'lsa ham smartfonni bir qarashda blokdan ochmoqda. Ekranga keladigan bo'lsak, ekran 508 dyumli, 2436 ga 1125 razrishiga ega va piksellar bo'yicha 458 ppi. Ekran HDR OLED display texnologiyasi bo'yicha ishlab chiqilgan. Hozirda Super Retina deb ham atalmoqda. Ekranda ajoyib qiziqarli 3D touch funksiyasi ham mavjud. Smartfon yangi iOS 11 da ishlaydi. Operativ xotirasi 3 GB, tashqi xotirasi 64 GB. Smartfonning 256 GB'li versiyasi ham mavjud. Bu albatta sal qimmatroq bo'lishi mumkin. Kamerasiga keladigan bo'lsak, old kamerasi 7 megapiksel, orqa kamerasi 2-12 megapikseldan iborat. Birinchisi keng diapazon uchun mo'ljallangan 1.8 aperturali, ikkinchisi 2.4 aperturali stereoobjektiv uchun mo'ljallangan. Kamera optik stabilizatsiyaga egadir. Kamera 4K 60 fps rejimida ham ishlay oladi. Shuni aytib o'tish joizki, Samsung Galaxy S8 smartfonida faqat 4K 30 fpsli rejimda ishlay oladi. Portrait lighting funksiyasi rasmlarni yanada yorqinroq olish imkonini beradi. Smartfonda ajoyib emoji fishkasi ham mavjud. Bunda siz o'zingiz xohlagan emoji qahramoni bo'la olasiz. Emoji sizning yuz harakatingizni, mimikalaringizni qaytarib nusxa oladi va uni chat orqali do'stingizga jo'natishingiz mumkin. Bu funksiya bilan siz aniq zerikmaysiz. Smartfon maxsus apparat yordamida simsiz quvvat olish imkoniga ham egadir. Smartfonning og'irligi 174 gram. Yana bir yutug'i shundaki, smartfon umuman qo'lda sirpanmas ekan. Hozirda smartfonning ikki xil rangi mavjud. Birinchisi silver, ya'ni kulrang, ikkinchisi space black, ya'ni qora. Bu ko'rsatuv sizga foydali bo'ldi degan umiddaman. Bizni kuzatishda davom eting. Sizni zeriktirmaslikka harakat qilamiz. Mikrofon ortida Doniyor Magic bo'ldi. Ko'rishguncha.